Thank you o'quv yiliga qarshi muhandislik iqtisodiyot uh, institutiga ikki uh, ming yetti uh, yuzta kvota berildi bu kvotadan ikki ming bir yuzi elliktasi bakalavriat yo'nalishini kunduzgi yo'nalishiga va besh yuz ellikta o'rin uh, esa sirtqi ta'lim yo'nalishiga berilgan endi o'tgan yillar bilan solishtirganda albatta uh, o'ttiz foizgaga uh, yaqin kvota o'stirildi bu degani demak yoshlarimizni oliy ta'lim olishga ishtiyoqlarini demak qamrab olishini biz o'ttiz foizga oshirdik jumladan magistratura yo'nalishi bo'yicha ha bizga bu yil bir yuz o'nta kvota berildi bu ikki ming o'n sakkizinchi yilga nisbatan yetti barobar ikki ming o'n to'qqizinchi yilga nisbatan esa uch barobar ko'p degani endi hammalaringizga ma'lum demak pandemiya sharoiti munosabati bilan birinchi avgustda bo'lishi kerak bo'lgan kirish imtihonlari test sinovlari davlat respublika maxsus komissiyasi tomonidan pandemiya munosabati bilan karantin holatida bo'lganimiz uchun bu 15 beshinchi avgustgacha kechiktirilgandi mana kuni kecha davlatimiz rahbari tomonlaridan video selektorda aytib o'tildiki demak barcha oliy ta'lim muassasalariga ikki ming yigirmanchi ikki ming yigirma birinchi o'quv yiliga qabul ikkinchi sentyabrdan o'n oltinchi sentyabrgacha deb belgilandi endi bizda qashqadaryo viloyat viloyatida e, ham demak davlat test markazi qashqadaryo bo'limi qashqadaryo viloyat hokimligi hamda qashqadaryo viloyatida joylashgan E, oliy ta'lim muassasalari e, mutaxassislari bilan birgalikda e, biz mana shu qabul e, jarayoni ya'ni test sinovlarini o'tkazishga juda katta tayyorgarlik ko'ryapmiz demak bu o'sha e, hududimizdagi e, qarshi shahardagi mustaqillik ko'chasida joylashgan nasaf stadionida bo'lib o'tishi belgilandi bo'lajak talabalarimiz aniqrog'i bo'lajak talabalarimiz ya'ni abituriyentlar ikkinchi e, sentyabrdan demak sal oldinroq o'zlarini ah, e, abituriyent ruxsatnomalarini oladilar o'sha abituriyent ruxsatnomalarida ularning kelish vaqtlari qaysi guruhga kirishlari qay vaqtda kelishlari hammasi belgilangan bo'ladi o'sha belgilangan vaqtda demak kechikmasdan yetib kelishlarini so'raymiz demak e, ularga e, barcha qulayliklar e, e, sharoitlar yaratilgan o'sha karantin e, qoidalari saqlangan holda demak abituriyentlar e, sanitariya belgilangan yo'lakdan o'tib e, demak e, qo'lqop bilan e, bir martalik niqob bilan e, ichimlik suvi bilan ruchka bilan hammalari kerakli bo'lgan karantin qoidalarini buzmagan holda demak mana shu anjomlar bilan ta'minlanadilar va ota onalardan so'rardikki ortiqcha xijolatbozliklarga vahimalarga ortiqcha gap so'zlarga e'tibor <laughs> bermasdan farzandlarini psixologik ya'ni tayyorlab ularni qo'llab quvvatlab o'sha kuni yaxshi kayfiyatda demak mana shu oliy ta'lim muassasalari uchun o'tkaziladigan qabul jarayoni ya'ni ikkinchi sentyabrga jo'natishlarini so'raymiz institutimizga to'xtaydigan bo'lsak institutimiz demak mana o'sha video selektorga yangi o'quv yiliga ham tayyorgarlik masalasi bo'yicha aytib o'tildi demak yuqori kurslar <laughs> ya'ni ikkinchi uchinchi to'rtinchi <laughs> kurslar uchun o'quv jarayonlari e, ya'ni e, ikkinchi sentyabrdan joriy yilning ikkinchi sentyabridan boshlanadi demak o'sha biz o'tgan semestrda ya'ni bahorgi semestrda aprel may iyun oylarida o'tkazgan o'sha masofaviy ko'rinishda ya'ni bu kuzgi semestrimiz ham o'sha masofaviy ta'lim shaklida bo'lib o'tadi demak bugungi kunda domlalarimiz mana shu masofaviy ta'limga tayyorgarlik ko'rishyapti ular o'sha o'quv rejalarini yana qaytadan ko'rib chiqishyapti elektron resurslarni ustida yangiliklar uh, ularni sifati ustida uh, ishlashyapti o'ylaymanki ikkinchi sentyabrdan barcha yuqori kurs talabalari o'qishni demak mana shu masofaviy ta'lim shaklida boshlashadi birinchi kurslar haqida demak mana bu test sinovlari o'tib bo'lgandan keyin ikkinchi oktyabrdan demak o'qish boshlanadi bular haqida hali qo'shimcha ma'lumotlarni biz o'z vaqtida mana bu ommaviy axborot vositalari orqali ijtimoiy tarmoqlarda berib boramiz e, albatta ijtimoiy tarmoqlar va ommaviy axborot vositalarini kuzatib borishlaringizni so'rab qolaman endi o'z o'rnida e, bir narsani aytib o'tish kerak e, yana e, bizni qarshi e, muhandislik iqtisodiyot institutimizda ta'lim e, qo'shma dasturlar asosida ham bir qator dasturlar mavjud bu qo'shma dasturlarga to'xtaydigan bo'lsak biz e, belarusiya universiteti bilan demak hamkorlikda olib boryapmiz bu yil bizga bir yuzi yigirmata o'tgan yilga nisbatan yigirmata kvota qo'shib berildi demak biz e, bu bo'yicha hali abituriyentlarni mana bu o'zimizni milliy oliy o'quv yurtlarimizga qabul jarayonlari tugagandan keyin o'tkazishni rejalashtirdik va e'lonni o'shanda berib o'sha talabalikka musharraf bo'la olmagan talaba abituriyentlarni demak biz qabulga qabulga marhamat qilamiz kuchlarini mana shu qo'shma dasturga doirasida e'lon qilingan ta'lim usulida bir foydalanib sinab ko'radilar degan umiddamiz bu bo'yicha biz alohida ijtimoiy tarmoqlarda hali e'lonni beramiz endi e, institutimizda demak qator e, e, tayyorgarlik ishlari borilyapti dedim mana hammalaringizga ma'lum bu yil e, vazirligimizni buyrug'i bilan o'ttiz beshta oliy ta'lim muassasasi e, modul kredit tizimiga o'tyapti jumladan bizni qarshi muhandislik iqtisodiyot instituti ham e, birinchi kurslarni e, ta'lim shaklini e, mana shu kredit modul uh, tizimida o'qishni um, boshlaymiz demak bu bo'yicha biz birinchi kurslarimiz bilan alohida hali master klasslar treninglar uh, seminarlar o'tkazamiz uh, bu uh, shakl nima shakl qanaqa uh, ko'rinishga ega uni strukturasi qanaqa uh, shakllari qanaqa uh, talablari qanaqa bular haqida to'liq ma'lumot berib keyin o'zimizni dasturlarimizga ijozat berib o'qish soatlarini boshlaymiz magistraturaga keladigan bo'lsak mana bizni qarshi muhandislik iqtisodiyot instituti vazirlik tomonidan kuni kecha o'tgan vazirlikni video selektorda e'lon qilindiki demak magistraturaga davogar bo'lgan abituriyentlarimiz qarshi muhandislik iqtisodiyot instituti mu manzilimiz demak qarshi shahri mustaqillik ko'chasi yigirma beshinchi uyda joylashgan binomiz mana shu binoda magistrlarimizni qabul kirish imtihonlarini qabul qilamiz demak kirish imtihonlari onlayn bo'lib bu bevosita abituriyentlarimiz bizni shu ko'rsatgan yuqorida aytib o'tgan manzilimizga tashrif buyurib kompyuter oldida onlayn demak kirish imtihonlarini topshiradi bu demak mutaxassislik fanlaridan hamda ingliz tilidan demak test sinovlari bo'yicha imtihonni topshirib chiqadilar endi <laughs> <imdicare> magistratura bu yil mana yuqorida aytib o'tdim demak yo'nalishlar ochildi <imdicare> jumladan bu yil bizda yigirma sakkizta yo'nalish bo'yicha abituriyentlar qabul qilindi yigirma olti ming to'rt yuz oltmish ikkita abituriyent davogar bo'lyapti mana shu magistraturaga esa bir yuz o'nta o'ringa esa bir ming bir yuz o'ttiz olti nafar abituriyentlar demak magistrlik darajasini olishga ya'ni davogarlik qilishyapti respublikamizda joylashgan barcha oliy ta'lim muassasalariga qabul ya'ni masofadan turib hujjat topshirildi e, bu bizni e, respublikada yangilik emas edi o'tgan qabullarda ham bu qator e, e, ayrim bir oliy o'quv yurtlarida eksperiment sifatida o'tkazilgan edi bu o'zini ijobiy natijasini bergandi ma'lum bir miqdorda biz ma'lum bir tajribaga ega edik o'sha tajribaga asoslangan holda butun respublikamiz bo'yicha bu yilgi ikki ming yigirmanchi ikki ming yigirma birinchi o'quv yiliga ham abituriyentlarni masofadan ya'ni davlat xizmatlari e, yagona portali orqali va e, davlat test markazini veb sayti orqali e, ro'yxatdan o'tishdi bu bir qator kamchiliklar bilan birgalikda qulayliklarni ham amalga oshirildi ya'ni oldin ancha masofadan odamlar ovora bo'lib kelishardi ya'ni abituriyentni nafaqat o'zi balki unga xayrixoh bo'lgan unga qiziqish bildirgan ota onalar aka ukalar yor birodarlar birgalashib kelib toshkentday joyga yoki aytaylik qarshi shahriga kelib hujjatlarni topishardi hujjatlardagi kamchiliklar chiqsa ovoragarchilik mana shu ortiqcha yo'l xarajatlari o'sha yerdagi demak kunni o'tishdagi sarf xarajatlar bular hammasi o'sha abituriyentga bir qator qiyinchiliklarni olib kelardi yo'q mana bu yil mana shunday qiyinchiliklardan qutuldik masofadan turib abituriyentlarimiz o'sha iqtisod qilib qolingan kunlari asablari buzilmagan holda diqqatlarini mana shu test sinovlariga tayyorgarlikka qaratishdi deb umid qilaman to'lov kontrakt masalalariga keladigan bo'lsak mana kecha o'sha video selektorda ham vazirlik tomonidan o'tkazilgan video selektorda ham aytildi demak to'lov kontrakt masalasida aytadigan bo'lsam to'lov kontrakt masalalari bu yil ko'tarilmaydi va tushirilmaydi ham shuning uchun o'tgan yilgi to'lov kontrakt summalari bu o'quv yili uchun ham ya'ni ikki ming yigirmanchi ikki ming yigirma birinchi o'quv yili uchun ham shunday saqlanib qoladi barcha yo'nalishlar bo'yicha ota onalardan abituriyentlardan iltimos qilib qolardim fursatdan foydalanib har qanday gap so'zlarga uchmasdan qanaqa bo'larkan nima bo'larekan har qanday e, firibgarlarni qo'liga tushmasdan e, atrofga ko'p e'tibor bermasdan faqat o'zlarini kuchlariga ishongan holda tayyorlanib chunki hukumatimiz diqqat e'tiborida davlatimiz rahbarini diqqat e'tiborida bunga bir qancha mutasaddi mutaxassislar jalb qilingan rahbarlar mas'ulligi ostida demak bu tadbirni biz birgalikda ajoyib qilib o'tkazamiz barcha sharoitlar yaratilgan garchi ochiq joylarda o'tilsa ham buni mutaxassislar tomonidan ya'ni tibbiyot xodimlari ekspertlar tomonidan dunyo ekspertlari tomonidan belgilab bizga mana shu taklif berildi ya'ni biz barcha qulayliklarni yaratib kameralar bilan jihozlandik bo'lajak talabalarimiz ya'ni abituriyentlarimizga barcha sharoitlarni yaratdik shu imtihondan kelib o'zlarini sinovdan o'tayotgan bilimlarini namoyish qilishlari uchun barcha qulayliklar yaratilgan